Umid qilamiz ki Botir Ahmedovga muxlis bo'lib qolasiz. Assalomu alaykum. Turkiyaning taklifini ortida asosiy maqsad Olimpiadada ishtirok etishmi yoki yaxshiroq moliyaviy sharoitga ega bo'lishmi? Hozirgina haqsizlik bo'ldi hali ham finalda O'zbekiston yoki Ukraina. O'sha 9 minut ichida meni butun 10 yillik hayotimni o'g'irladi. Siz Shahram Ayos bilan tez-tez sparring tushib turasiz-ku. Nima bo'lsiz, ringda to'qnash kelib qolsa, kim g'alaba qozonishi asosiy favorit bo'ladi? Shuning uchun qochishga harakat qiladi 2 raund. Faqat kuchi borligida keyin to'xtaydi ya'ni kechira. Nima deb bo'lsiz, Fazliddin G'oibnazarovni chempion bo'lishini taxmin qilganmidingiz birinchi janglarini tomosha qilganingizda? Lekin u ham Ozarbayjon bilan jangni sotganga o'xshagandek bo'ldi. Bu safar o'zi sudyalarga qoldirgim kelmayapti. Jangi qanday musiqa va qaysi davlat bayrog'i ostida chiqmoqchisiz? Oldinda hayotimdagi eng muhim bir janglar kutyapti meni. Sizni kelayotgan Puelio bilan jangingizda qanaqa ssenariy bo'ladi? Hatto bola kelar ekan Garcia, Ryan Garcia degan. Bo'ldi, ko'ramiz. Nasib qilsa kamar bilan Toshkentda ko'rishish nasib qilsa. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi bu safar mehmonimizni juda uzoq tanlab topib ko'ndirdik suhbatga. Bu yigitni tanimasligingiz mumkin, lekin yaqin bir soat ichida yana bir ajoyib sportchi vatandoshimiz bor ekanligidan xabar topasiz va umid qilamizki, Botir Ahmedovga muxlis bo'lib qolasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Taklif bizga yo'q deb kelganingiz uchun rahmat. Rahmat taklifga ham. Hozir mana shu joyida bitta video rolik qo'yib yuboramiz edi. Sizning kimligingiz, qayerdan olganingiz, ani bo'ylaringiz shular ketadi. Botir aka, sizning hayotingiz shu Gollivud kinolariga o'xshab ketadi. Haqiqatdan ham masalan Rocky Balboa 8 qaytadan olsa ham bo'ladi sizning hayotingizni qo'yib. Qaysidir ma'noda bunga havas ham qilsa bo'ladi va qaysidir joylarda insonni rahmi ham keladi. Keling, sal orqaroqdan boshlaymiz. Rio Olimpiadasiga siz Turkiya nomidan borgansiz. Bu taklifni kim berdi? Bu moliyaviy taklifmi yoki eslatib o'tamiz kuzatuvchilarimiz uchun Fazliddin G'oibnazarov vaznida borgansiz. Chorak finalgacha borgansiz va sizdan g'alabani o'g'irlab medal ortga qaytarishgan. Keling, boshroqqa qaytamiz. Nima uchun aynan Turkiya va bu qanday sodir bo'ldi? Turkiya borishdan oldin hayotimni o'zimga tushuntirishim kerak. Albatta, men yaqqa tushib qoldim. Gulistonda tug'ilib o'sganman o'zi, 14 yoshgacha. Keyin onam Qrim tatarka bo'lgan uchun biz ketganmiz, Qrimga ko'chib ketganmiz. Dada возможность bo'lmasdi trenirovatsiya qilgani, boksga borgani, u paytlari imkoniyat yo'q edi. Keyin Qrimga borgandan keyin 2005 yil ko'chib ketdik. Joylashib, oyoqqa turgancha ozgina 1-2 yil o'tib ketdi. Shundan keyin 2007 yil men faqat только boksga bordim. Birinchi marta zalga kirdim 17 yoshimda. 4 yil ichida men Ukraina finalisti bo'ldim. Finalda Ukraina chempionatida finalda ishtirok etdim. Finalda birinchi degan boksyor bo'lardi. Olimpiada ikkinchisi bo'lgan 2012 yil. Shunga yutqazdim. Ozgina haqsizlik bo'ldi hali ham. Finalda berishmadi menga nimani, chunki men endi kelganman, hech qayerda nima qilmaganman. Medallarim yo'q, endi 4 yil qatnashyapman sport boksga. Shu haqsizlik bo'lgandan keyin oldin sovib qoldim Ukraina nimasidan. Endi 4 yil ichida ham bo'lgan bu haqsizliklar, lekin mana shu 2013 yil endi to'ldi-da nima. Shundan keyin Turkiyadan upayti taklif keldi. Ularni nimasidan urushgani zbornisidan. Shunga 2014 yil ketdim men yaqa. Yaqa ketdim, сразу Turkiyaning chempioni bo'ldim. 2014 turnirlarga bordim, keyin 2015 ham chempion bo'ldim. Turkiya chempioni. Turkiya chempioni bo'ldim, ha. Keyin Olimpiadaga litsenziya oldik, shu Olimpiadaga ketdik endi. 3-chi bo'yda shu Arutunyanga qarshi urushdik. Yadam deb qo'yishdi. Haqsizlik. Instagramingizda o'sha jangni ham joylagansiz, mendan medalni tortib olishgan jang deb. Juda ham alam qilgan ekan-da. Rasa alam qildi. Endi 10 yil hayotimni o'g'irlashdi-da. Yo'lda meni prosta
kimdir aytadi, bitta bo'y ekan-ku dedi. Yo'q, bu men uchun 10 yil hayot edi-da bu. Men orzu edi menda olimpiyski chempion bo'lish. Shunga intilganman, nima ko'p haqsizliklar bo'lsa ham, qiyinchiliklar bo'lsa ham, rosa ko'p qiyinchiliklar ko'rganmiz-da bu yo'lda olimpiadaga borgancha. O'sha 9 minut ichida meni butun 10 yillik hayotimni o'g'irlashdi ular yoqda. Rosa alam qilib ketdi. Men yoqda сразу профессионал көрүп кеттим, чүнки любительскийде кала алмадым. Бул хаксызлыктан. Шунага кийин якында бир кимдир ташаган экен ошо бойду, нима публикация кылган экен, кийин мен оозумга көчүрүп, мен хам койдум. Биламан нарыги бала Артём. Артём мында, Артур мында, Арутунян нима профессионалда урушады. Lekin uni reytingi kichkina hozir nima Germaniyada o'zida urushib yuradi shu. Endi xudo xolosa shu bilan bir professionalda endi xudo xolosa bir to'qnash kelish niyatingiz bor. Bor. O'zi Turkiyani taklifini ortida asosiy maqsad olimpiadada ishtirok etishmi yoki yaxshiroq moliyaviy sharoitga ega bo'lishmi? To'g'risini aytasiz. Yo'q, birinchi savol, ну, chaqirishgan birinchi savol olimpiadaga bora olamanmi degan savol berganman men. Pulu nimasini qiziqmaganman. Yutsang borasan degan nimani, Turkiya chempioni bo'lsang, unaqa litsenziyani olsang borasan degan. Bo'ldi, ketdim degan. Kelganda oyligi ham katta emas edi. U yaqin puliga katta emas edi. Men mayli deb qoldim o'sha yerda. 2 yarim yil qoldim o'sha yerda. Olimpiadagacha. Birinchi maqsad olimpiadaga borish edi, pul emas. O'zbekistondan Fazliddin G'oyibnazarov kelgandi bu vaznda. Bilmadim, nima deb o'ylaysiz? Fazliddin G'oyibnazarov chempion bo'lishini taxmin qilganmidingiz birinchi janglarini tomosha qilganingizda? Yo'q, taxmin qilmagandik. Chunki bilmadim. U boshqa setkadan kelayotgandi. Men boshqa past setkadan, yuqoridan. Men o'ylardim amerikanis bo'lishi mumkin chempion deb o'ylardim. Yo'q, kubinis bo'lishi mumkin deb o'ylardim. Chunki endi finalga men chiqmasam-da, endi men chiqsam men bo'lishim kerak edi. Kubinis yaxshi edi bola. Lekin u ham Ozarbayjon bilan jangni sotganga o'xshagandek bo'ldi. Shunaqa urush qildi. Chunki Satamayor bilan. Satamayor bilan, ha, chunki yaxshi urushmadi-da. Biz u bundan yaxshiroq urushishi mumkinmi? Biz u Kubinsni bilamiz-da nima qilish, nima qila olishini. U jangda u ishni qilmadi. Sotganga o'xshadi. O'sha olimpiadadan keyin uni olib tashlashdi вообще сборныйдан. U вообще undan keyin сборныйда foyda bo'lmadi. O'zi mana sotish haqida gapirdingiz-ku. O'zi sizga ham taklif qilishganmi? Jangga? Yo'q, bizga taklif qilmagan. Bizga yo'q. Qilishmagan. Aha. Professional boksga o'tishingizdan asosiy maqsad nima edi endi? Olimpiadaga borishdan batamom umidingiz uzizmi shunda barcha olimpiadalardan? Shu 2016dan keyin 2020ga bormoqchi edim. O'zi orzuda endi olimpiyski chempion bo'lish. Men yoshligimdan man o'zimni bilganimdan beri bilaman shu olimpiyski chempion bo'lishni xohlaganman-da. Yoshligidan men boksni sevganman. Shu 2020ga ham boraman dedim o'zimga. Qolyapman boraman dedim. Keyin birinchi Turkiya chempionati bo'ldi. Shunday tortildim birinchi kun. Ikkinchi kun bo'yim bo'lish kerak. Men liderman. Endi birinchi bo'yda men o'tkazib boryapman. Ikkinchi turda ringga ko'tara olmadim. Nega? Bilmadim. Xolamadim. Aytdim bo'ldi men qilmayman. Chunki haqsizliklar mana hali nohaqliklar. Nohaqliklar shu nima bo'ldi aytdim yo'q dedim bo'ldi men yig'ishtirdim. Shu sumkam to'plab ketdim. O'zi sizga qaysidir ma'noda qiyin ham bo'lganda bolaligingiz O'zbekistonda o'tgan, katta hayotga Qrimda kirib kelgansiz, boksdagi birinchi urinishingiz Turkiyada bo'lgan. Endi Qrimda ham finalist Ukraina bo'lishim. Yo, to'g'ri-yu, lekin olimpiadaga Turkiya nomidan borganingiz. Katta musobaqalarga Turkiya nomidan borganman. Endi men bu yog'i yana ham qiziq bo'lib ketadi-da endi hozir qarang. Endi siz karyeringizdan kelib chiqadigan bo'lsak, endi Mir boksi bilan shartnoma imzolaysiz. 2015 yildagi turnirdan so'ng Rossiyada bo'lgan turnirda g'alaba qozonasiz va sizni Mir boksi o'sha promotionligi shartnoma imzolaydi. Shu haqida so'zlab bering. Endi
Men qarayman, men orzum bo'lgan, men olimpiyik chempion bo'lish. Men farqi yo'qda qayerda, men yo'lini topsam ketaverganman, men shu orzumning orqasidan ketganman. Qayoqqa olib ketayotgan bo'lsa, o'sha qarab ketaverganman. Shuning uchun Ukrainada urushganman, Turkiya nomini urushganman, orzumning orqasidan ketganman. Prosta ketavermaganman, olimpiada chempioni bo'lish uchun shunday qilganman. Keyin olimpiadadan keyin Qrimga qaytdim. Nimadan Amerikadan promotorlar chiqdi, nimaga? Olimpiadada ko'rganda bo'ylarimda endi meni stilim nima, professionalni stil nimaga borib urib nimaga meksikanchasi o'ynash yo'q menda, borib jang qilish. Ko'plar yozdi promotorlar, shu gaplashib nima qilib, keyin Vadim Kornilov bilan gaplashdik, menejeru. Shu Vadim Kornilov bilan til topishgandan keyin bir-birimizni tushunadigan bo'ldik, shu men o'zimni nimamni tushuntirdim. Qanaqa yo'l bilan ketmoqchiman professionalda, bunaqa çok ko'p nima qilib uzatkim kelmayapti yo'limni. Men to'g'ri ketmoqchiman, nima og'ir yo'ldan nima kuchli soperniklar berasan, kuchlilar bilan urushaman, bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi, yig'ishtiraman deganman. Shuning uchun men 8-chi bo'yimda уже titulga urushganman. Hozir 11-chi bo'yim bo'ladi, 2-chi уже titulni bo'y bo'ladi. Çünkü ben saperniklerin en küçüklerini faat makyamanı. Evet, doğru. Bu narsanı bana tasdiklemek için mümkün. Sizde rekord izde. Hakikaten acayip çempiyonlar var. Ve şunu aytib o'tish kerak ki, eğer siz Botir Ahmedov bizning vatandoshimiz ekanligini bilmagan bo'lsangiz, ben bilib qo'yishingiz xohlagan bo'lardim. Bu yigit bilan biz faxrlansak bo'ladi. Ve ularning o'z professional boksdagi kariyerlari haqida ham gaplashamiz. Shu yerda ham savol bermoqchi edim professional boks haqida. Siz bizi bir nechta vatandoshlarimiz bilan Isroil Madrimov, Iqboljon Xoldorov, Murodjon Ahmadaliyev, Shahram G'iyosov bilan Bektemir Meliqo'ziyev, Bahodir Jalolov, biz barcha deyarli yigitlarimiz bilan o'sha bitta promotionda birga yelka-merka jang qilasiz. Aytingchi, o'sha bir necha yillik tanaffus mana Qrim, Turkiya, professional boksdagi o'zbek yigitlari bilan birga ishlayapsiz. Qalbingizga qayer bir yaqinroq, O'zbekiston yoki Qrim? Ya'ni keling, men boshqacha aytay, O'zbekiston yoki Ukraina deylik. Ya, O'zbekiston yoki Qrim deylik. Nimaga? Chunki men vatanim Qrim. Tushundim. Chunki men otam o'zbek, onam Qrim tatarkan. Men vatanim Qrim. Shuning uchun endi Mirbox bilan nima qilgan, keyin podpisat qilgandan keyin Amerikaga ketdik. Yo'da bolalar ham kelishdi boshladi o'zbekistonliklar olimpiadadan keyin ular ham nima Tiger sozini urush ko'rishdi, keyin ular ham ketishdi boshladi. Yo'da tanishdik, oldinda uncha gaplashmasdik bolalar bilan. Turnirlarda ko'rishardik, salom aytardik, atak yaqin emas edik. Shu olimpiada Amerikada bitta uyda yashagandan keyin, bitta komandada bo'lgandan keyin yaqin bo'lib ketdik hammasi bilan. Endi hammamiz endi ukachalarimda, men ular hammasi buyoqda, buyoqqa kelsam mehmon qilishdi, kutib olishdi, zo'r odam shu birga. Endi O'zbekiston yo Qrim deganda, O'zbekistonda men yoshligim o'tganda 14 yoshgacha men buyoqda yashaganman. Men buyoqqa kelsam, men birinchi kelganda, men 2 oy oldin kabuta 17 yilga qaytgandek bo'ldim, men yoshligimda shu ko'chalar, nima uylar hammasi esimda, men o'rtoqlar bilan gaplashaman, sinfdoshlar bilan, kabuta men 17 yilga qaytdim orqaga. Shu nimasida menga O'zbekiston issiqda. Imna Guliston menga issiq, chunki men yerda katta bo'lganman, tug'ilib nima katta bo'lganman. Shuning uchun Qrim ham meni vatanim, hayotimning yarmi O'zbekistonda o'tgan bo'lsa, yarmi Qrimda o'tgan endi. Qirmam menga nima qadrdon, o'sha katta hayotimda nima bo'lib qolgan, o'sha qadrdonmi? Chunki buyoqda yoshlik bo'lsa, yoshlikni har borgan joyimizga, hozir ham sinfdoshlar bilan bir joyga borsak, esingdami aytdi yoshlikda bunday qilganligini, yoshlikka qaytamiz. Shuning uchun menga Guliston issiqroq, shu nima yoshlik bo'yicha, Qrim katta hayot bo'yicha issiqroq. Ayni damda bokschilarni sanab o'tdingiz-ku, biz o'zbekistonlik bokschilarni. Ularni qaysi biri bilan yaqin aloqadasiz? Hozir ham do'stona aloqada. Hammasi bilan yaqinmiz. Hammasi bilan svyazdamiz, yaqinmiz, yozib turamiz. Bek bilan sal yaqinroq bo'lsak kerak, chunki
birga bo'lsak zerikmay qolamiz. Bektemir Meliqo'ziyev bilan. Atak hammasidan yaqinmiz. Nima deb o'ylaysiz? Yaqin 3 yil ichida qaysi biri sovrinni birinchi bo'lib qo'lga kiritish imkoniyati ko'proq u yigitlarni? Ya'ni kim yaqin 3 yilda? Yaqin 3 yil ichida. Kim o'z vaznida birinchi raqamli bo'ladi? Shu yigitlardan. Hozir Isroil Madrimov jang o'tkazadi, undan keyingi bo'yi uje titulni bo'ladi undan. U xudo xolasa olish kerak titul. Bektemir Meliqo'ziyev ham nimada hozir zo'r jangi bo'ladi yaqinda uni katta nima sapernik bilan. Bundan keyingi jang qanaqadir titulni bo'lishi mumkin xudo xolasa. Endi 3 yil ko'p, 1-2 yilda xudo xolasa hammasi chempion bo'lish kerak. Isroil Bektemir, Shahram chempion to'shna bo'lish kerak. Jalolov hozir og'ir nimada ko'ryapsiz situatsiya qanaqaroq? Endi bilmadim, endi ya'ni promotorlar nima qilish kerak? Jalolov hozir ham tayyor. Faqat 3 ta poyiz hozir Ustda, bitta poyiz Fyurida kelishish qiyin bo'ladi, chunki ular hozir уже pulga ishlaydi. Katta ismli nimalar bilan Jalolov bilan ism katta bo'lmasa ham risk yutqazish kattada ularda. Ular bormaydi riskka. Ha, unaqa bormaydi. Ular hozir pul ishlash kerak. Shu yo'l nimasidan sal qiyin bo'lishi mumkin Jalolovga. Atak u menimcha tayyor titulni bo'ylarga. Aha. Mana Botir aka Ahmedov haqida sizni tanishtirishga boshlayapmiz-ku. Avvalambor bir narsani aytib o'tish kerak. Vatandoshimizni bemalol aytishga haqqimiz bor. Botir Ahmedov bir necha oylardan so'ng WBA yo'nalishi bosh sovrini o'sha kamar uchun jangga ko'tariladi. Dominikanlik Alberto Puelloga qarshi va bu jangda g'alaba qozonsangiz, siz WBA kamari sohibiga aylanasiz. Bu super yengil vazndagi eng nufuzli kamar. Savol shundan iborat. Jangga qanday musiqa va qaysi davlat bayrog'i ostida chiqmoqchisiz? Musiqani hali tanlaganimiz yo'q, lekin jangga O'zbekiston bilan Qrim bayrog'i nimasida chiqaman. Xo'p, Alberto Puelloga bilan jang katta ehtimol bizni o'zbek muxlislarimizdan yani juda katta qiziqish uyg'otishi kerak, uyg'otishi aniq. Sababi bunaqangi nufuzli kamarni bu vaznda hali bizni birorta vatandoshimiz qo'lga kiritmagan. Savol shundan iborat, agar nasib qilsa biz ishonamiz, g'alaba qozonsangiz kamari Toshkentga olib kelasiz. Xudo xolasa olib kelamiz, birinchi o'rinda O'zbekistonga qaytamiz, keyin Qrimga. Planlar shunaqa, xudo xolasa. Yutishga ketyapmiz bu yoqqa, yutqazishdan gap bo'lishi mumkin emas. Alberto Puelloga haqida gap ketar ekan-ku, o'zi undan avvalgi o'tkazgan janglaringizga ham baribir alohida to'xtalib o'tish lozim. Siz boya aytib o'tdingiz-ku, Vadim Karnilovga aytgan gaplaringizni ustidan ham chiqqansiz. O'sha ketma-ket 8 ta og'ir bir-biridan bahsli va shu yana bir narsani aytib o'tish kerak. Hozir hayron qolishingiz mumkin bu gaplarimdan, lekin bu hammasi fakt, buni o'zlar ham tasdiqlashlari mumkin. Masalan, boks olamini hozirgi eng o'sha media tomonidan eng mashhur bo'lgan yigit o'sha Ryan Garcia bilan bo'lgan sparring haqida uzunman, kelish savolman, boshqacharoq qo'yaman. Shahram G'iyosovdan Ryan Garcia bilan imkoniyatlaringiz qanaqa deb so'rashgan edi. Ryan Garciani Botir akadan so'ranglar, nima qilishgan sparring dedi, javob bergan. O'zi nima bo'ldi Ryan Garcia bilan sparring? Shuna Amerikaga endi bordim. Formaga kirish uchun zalga borib turdim. Keyin bitta o'rtog'im aytdi, sparring qilmoqchimisan dedi. Ha, qilaveraman dedi, og'zini bir 4-5 raund qilaman. Bitta bola kelar ekan, Garcia, Ryan Garcia degan. Ha, bo'ldi dedim, qilaveramiz. Men uni internetda ko'rganman, eshitganman hozir. Foyishda, chaqmoq yigit. Internetda eshitganman Ryan Garcia. Bunday aytsa tushunmabman, birinchi qaysi Garcia. Mayli, bo'ldi deb nima qil. Zalga boribman, zalga borsam qarasam u turibdi. Ha, bo'ldi, kirdik. Men birinchi ekranda nima bilan ishladim? Maydana, Markus Maydana bo'lardi. Mayweather bilan hikmat urushgan. O'shani ukasi bu professional ham. O'sha bilan qildim ekran. Uni pechindan yiqitdim. Xohlamadi, keyin bu kirdi. Xohlamadi. Ha, endi pechindan o'tirdi, keyin bu kirdi. Bu bilan 4 raundmi urishdik nima? Endi
O bitti udarlık, ikide udarlık bolada tez uradı, he, doğru tez uradı. Lekin ben onu uje bilemem nima qilishim. Fint qilaman, otadi qo'lim, fint udarni taydan kirib ketaman. Yonlariga o'tib, orqalariga o'tib, endi izdivatsiya qildik da, ozgina nima qilib. Rahim garsi ham usta kulib tashadingiz. Ha, kuldik, men nima fishkalarim bor-da, yonlariga o'tish, oyoqda. O undaqa narsalar chunmadim, yopim bo'ladi. Уже мне хам аяғыны көтеріп алам ёпыныпты да, фат қолды мен енді. Майлы мына қылып, шу 4 раунд, 5 раунд ішледі көшенде. Мен сол ашық қоямын. Мысалан, ауды сізді профессионал боксте ям, хаваскор боксте ям жақсы нәтижелеріңіз бар. Лекин неме үшіндер мәшһүрлікке келгенде шу нәрсе сізді сәл четлеп өткен. Шу алам қылмайды ма? Mesela ben hazır yuşa Amerika'da yani şu akıya ortada ki sizde şu kahramanlarız ya ki hikayeleriz etmiyorsam bugün biz Uzbek auditoriyası için bu nireal narsa bu korunuşu mümkün. Mesela Manny Pacquiao bilen cenge değerlerini etken şu Argentinalik boksçı Matias. Matias de onu çok da rakıp etken de. Şu yugitam siz bilen sparingde mazası kaç pagyanıydı? Şu iki mata sparing kıldı ucunki ucu kolamadı. Ya dedi batırdan düşmeyimiz ucu dedi. Çünkü katta yedi de benim bir iki matta. Bu eyle yok yemiş, şuna kalsın tayarlı olsun mu? Doğru olsa, hazır bir iki gün Amerika'ya gitsem, уже, ya da sparring partnerler уже tayyor. Ben öyle, gaplaşırdık menajerlerle tayyor diye işte. Yani de, hayatımda en muhim canlardan bir tanesi buladı da bu. Yani 15 yıllık boks hayatımda. Yani o şey, olimpiyatadaki cengden de muhim ceng mi bu? Ha, endi bu jahon chempionligi da bundan уже yuqorisi yo'q. Uchun bunga nima seriyozna nima qilamiz, tayyorgarlikni ko'ramiz. Men уже bu yerda ham boshladim tayyorgarlikda. Birinchi etap Yangobodda o'tkazdim. Tog'larda yugurib nima qilib, bolalar bilan ishlab. Endi ikkinchi etap bo'yiga nimani yada qilamiz Amerikada, xudo xolosa. Menchi bu sefer уже sudyalarga qoldirgim kelmayapti. Birinchi marta 2019'da urushganda nima bilan Boris bilan sudyalar meni o'g'irlashdi ham nimani? Chunki 3ta sudya hakamda ofitsialni hakamdan men yutqazyapman. Lekin o'sha yerda o'tirgan ekspertlar, jurnalistlar, sport nimasidagilar 95% menga beryapti da yutuvdi. Shu o'rinda aytib o'tib ketamiz, Mario Barres va Botir Ahmedov to'qnashuvi chog'ida Mario Barres 24-0 rekord bilan kelgan, sizda 7-0 rekord bo'lgan va jang davomida siz juda ham ko'p zarba yo'llagansiz, lekin o'sha ikkita nokdaun sababli g'alabani u tomonga berib yuborishgan. Nima deysiz, shu mag'lubiyatdan baribir ancha karyeringiz ostin-ustun qilib tashadi? Yo'q, u o'sha mag'lubiyatdan keyin men Amerikada tanishni boshlashdi. Chunki Twitterda katta janjal bo'lib ketdi da, nimaga bunaqa haqsizlik bo'ldi. Twitterda rosa bizni bo'yda obsujat qilishdi. Hozir men Amerikada taniydi boksga qiziqqanlar, nimalar Showtime'da men jangini o'g'irlab qo'yishgan bola deyishadi. Ha, nima turnirlarga borsam уже tanishadi, boksyorlar nimalar keladi, solinishadi. Keyin Showtime menga уже kontrakt beradi. Men pay-per-view'da urushaman, platna translyatsiyada. Endi hamma ham urusha olmaydi. Endi 8-ta jang bilan 9-ta jang bilan men уже 2 marta pay-per-view'da urushdim, platna translyatsiyada. Hozir ham keyingi jang Xudo xolosa pay-per-view bo'ladi. Endi Alberto Puello bilan jang. Puello bilan. O'sha yerda olib qo'yganda men o'g'irlashdi men yutug'imni o'tdi ham. Bu safar endi qoldirish niyati yo'q. Endi bundan buyog'iga endi lучше nokautam досрочно, чем hakamlarga. Undan keyin ikkita bo'y yutqizdim, ikkalasini ham досрочно yutdim, chunki qoldirgim yo'q nimalarga, hakamlarga. Puelio bilan jangda ham qoldirish niyatingiz yo'q. Yo'q, Xudo xolosa. Ishonamiz. Qoldirmaymiz. Siz o'sha Dmitriy Bivolni Canelo Alvarez'ga qarshi jangi davomida bir fikr bildirgan edingiz. Canelo'da g'alaba qozonish uchun umuman imkoniyati yo'q. Bu narsani juda ko'pchilik kulgiga ham oluvdi, ishonmaganda va aslida ham shunday bo'lib chiqdi.
Yani o'sha Dmitriy Bivol, Canelo'dan bu kadar katta ustunlik bilan bir qadam oldinda bo'lishini taxmin qildingiz-ku. Nima deb o'ylaysiz? O'sha sizni kelayotgan Puelio bilan jangingizda qanaqa ssenariy bo'ladi? Ssenariy qanaqa bo'ladi? Qochib yuradi mendan. Faqat qochadi mendan. Boshqa nimasi bo'lmaydi. Biz borib uramiz endi. Naqa chunki uni bo'y uzun, qo'llari uzun. Qochishga nima qiladi? Lekin ring 4 ga 4 yoki uzoqqa qochib keta olmaydi. Bu safar qisamiz nima qilamiz endi. Boshqa uni nimasi yo'q. U hayotda kelmaydi menga nima qilgani. Turib urushgani. Chunki biladi yoki meni nima qilish yoki men o'zimni nima qilamanda. Как рыба в воде. Suvdagi baliq deb his qilasiz. Yoki nima meni urib orqa qaytarib olish yo'q, ilojisi yo'q. Shuning uchun qochishga harakat qiladi 1-2 raund. Faqat kuchi borligida keyin уже to'xtaydi ham bechora. Bechora. Shundan tugaydi keyin. Yaqinlashib kelayotgan jangni omad tilaymiz. Umuman boks olamidagi eng yaqin do'stingiz kim? Kim bilan yaxshi do'stsiz? Boks olamidagi. Hamma o'zbek bolalari bilaman. Shahram, Kaka, İsrail, Bahodir, Bektemir, Hasanboy, Elnur. Qolganlar bilan ko'rishmaganman. Iqbol, qolgan nimalar bilan. Endi ular endi kelishyapti. Ular bilan hali ko'rishmaganman. Hatto bu bolalarning hammasini nimamiz. Siz Shahram Yosif bilan tez-tez sparring qilib turasiz-ku? Yordam beramiz bir-birimizga. Nima, faqat yordam beramiz. Aha, nima deb o'ylaysiz? Ringda to'qnash kelib qolsanglar, kim g'alaba qozonishi asosiy favorit bo'ladi? Faqat bilmadim demang. Shu men aytayapman shu, men bir-birimizga yordam beramiz. Trenirovochnoy protsessda yordam beramiz, sparringlarda, boshqa nimalarda yordam beramiz. Sparring qilishimiz mumkin, lekin men chiqib urusha olmayman u odam bilan. Ura olmayman yuziga. Chunki men yaqinimda u meni. Men qanday bor buni yuzga uraman. Men ura olmayman. Jiddiy olgan nimada ura olmayman. Treningovkada bilamiz biz bir-birimizga yordam beryapmiz, bir-birimizni qiynashimiz kerak. Bunaqa bir-birimizni, ishlatishimiz kerak, zo'r bo'lishimiz uchun. Men unga yordam berayotgan bo'lsam, men uni ishlatishim kerak, u zo'r bo'lsin deb. U menga yordam berayotgan bo'lsa, u meni ishlatishi kerak, men zo'r bo'lay deb, yomon bo'lay deb nima qilmaydi. Endi shunday bir-birimizni nimamizdan yeymiz-da ovqat kosamizdan bir-birimizni. Endi u odamdan chiqib yuziga urish men ura olmayman, qo'lim ko'tarilmaydi. Shuning uchun bitta savol kelgandi, to'rtta kamar kim yutadi bunaqa deganda, men aytdim, ikkita kamar menga bo'ladi, ikkita kamar Shahramga bo'ladi degani. Niyatingizga yetishingizni tilakdoshimiz. Biz uchun ham o'zi bizni yigitlarimiz chiqib bir-biri bilan urushgandan ko'ra o'sha amerikaliklarni nokautga uchratgani bizga ham ma'qul. Shunaqa. Barcha professional bokschilar Amerikaga borib o'z karyerasini boshlashni istaydi. AQShda nima borki hammani o'ziga tortadi professional bokschilar? Nima bor u yerda? Shunchalik hech qayerda yo'q. Hamma bokschilar yo'qda, yaxshi bokschilar yo'qda. Professional boks nima qilinganda, rivojlangan, yaxshi rivojlanganda yo'qda. Televideniya pul beradi, reklama ko'p pul beradi yo'qda. Yo'qda televideniya sotiladi, translyatsiyalari. Shunga hamma bokser yo'qda bo'lgani uchun ko'p keladi-da. Endi bu yerda O'zbekistonda bo'lsa, bitta o'zingiz bo'lasiz-da O'zbekistonda. Ular bu yerga kelmaydi-da. Siz baribir borishingiz kerak. Shuning uchun hamma yoqqa intiladi. Yo'qda sparring partnyorlar ben O'zbekistonda yoki Qrimda ishlayotgan bo'lsam, bir marta ikki marta zalga boraman, уже tanishamiz bola bilan, sparring partner bilan, уже unday qattiq ura olmaysan baribir. Tanishdan unaqa qattiq ura olmaganingdan, qattiq ishlamaganingdan keyin sen уже zo'r bo'lmaysan-da, endi senga minus bo'ladi bu. Shuning uchun Amerikada sparring partner ko'p. Hech kim tanimaydi. Keladi, u ham seni urgisi keladi, sen ham uni urasan. От души урасан, да? Улып, ну, тренировкалар полноценный была, да? Кучли болу, шучен. Шучен, я да, шо, шут, ну, масынан, хама кетал, я да, спарринг партнерлар көп болганы үчін, и платный трансляциялар болганы үчін, деп ойлайман. Ага, мен пул хақыда сөз кетті, өзі
Amerika'da o'tkazgan janglaringizning ichida eng katta daromad olgan jangingiz kim bilan va nechta pul edi? Oxirgi jangim 150 dan sal ko'proq olganman. 150 ming dollardan. Ha, chunki men majburiy da'vogardim-ku, bizda revansh bo'lish kerak edi Barrios bilan. Birinchi bo'y nima bo'lgani uchun ko'p savol. Ya'ni natija juda shubhali bo'lgani uchun. Shuning uchun bizni VBA, WBA nima qildi? Sizlar majburan revansh o'tkazishlaring kerak dedi keyingi bo'yga. Keyin ular nima so'rashdi? Bizdan ruxsat so'rashdi. Ular Jeronta bilan gaplashgan, pulga katta pul ishlash. Katta pul ishlash uchun bizdan ruxsat so'rashdi. Ruxsat ber biz u bilan o'shaylik, keyin sen bilan deb. Biz ham mayli dedik, lekin o'zimizning usuliyamizni aytdik. Bizga boshqa sapernik berasan, lekin pulini sal qo'shasan oldindan. Shuning uchun shu yuzasidan biz oxirgi bo'yda sal ko'proq oldik. Alberto Puelio bilan jangda qancha taxmin qilyapsiz? Menimcha bu kamar uchun jang bu 500 mingdan ko'proq narsiz ko'proq bo'lishi mumkin. Yo'q, uncha bo'lmaydi menimcha. Chunki Alberto Puelio'ning ham ismi yo'q. Bunaqa Medina ismi yo'q. Ya'da Medina'sga qaraydi ko'p nima boks emas. Taxminan qancha? 100 dan ko'p bo'ladi. Hali kontrakt tuzilmagan. Minimalka 100 bo'lish kerak. Masalan, endi savol tug'iladi o'z-o'zidan. Masalan, 150 ming dollar jang uchun gonorar olyapsiz. Bu summani necha foizi qayerga ketadi va qanchasi o'zingizga qoladi? Umuman bokschilarda 50 ketadi. 50 foizi ketadi. Qayerga? Nimalarga? Menejerga ketadi, promotorlarga ketadi, trenerga ketadi, dietologga ketadi, massajistga ketadi. Yana bitta trener po fizpodgotovkaga ketadi, ekipirovka olishga ketadi, vitamin olishga ketadi. Sanoringda. So'nggi savol, Botir aka, hozirda chempionlik jangidan keyin mana avvalambor chempionlik jangida biz yana bir bor omad tilaymiz, sizga muxlislik qilamiz. Mana shu jangda nasib qilsa g'alaba qozonasiz, ishonamiz bunga. Mana shu jangdan so'ng faoliyatingizni yakunlashingizga qadar qaysi bokschi bilan ringda to'qnash kelishni orzu qilasiz? Mana shu professional boksda. Endi qanaqadir bitta boksyor yo'q. Men xudo xolosa hozir keyingi jangimda kamar olsam, yutsam, yutishga ishonaman, yutaman deb o'ylayman. Undan keyin Taylor degan bor, Josh Taylor bor. Unda hozir 3ta kamar. Undan bittasini olib qo'ydi chunki u biz bilan urushishi kelmadi. Nima, biz majburiy da'vogarimiz, u urushishi kelmadi chunki ismi yo'q deb men bilan yo men bilan yo Puella bilan urushish kerak edi u. Bizdan risk katta deb nima qilib urushmadi, shunga olib qo'yishdi undan titulni. Hozir men uni yutsam, xudo xolasa shu o'sha bilan urushmoqchiman chunki 3ta pois bor. Agar uni mag'lubiyatga uchratadigan bo'lsangiz, bitta kamar va siz 4ta kamarni birlashtirgan bokschiga aylanasiz. Xudo xolasa. Ringga chiqsin yetadi, chiqmayapti. Chiqsin, chaqirish kerak. Endi hozir faoliyatingiz haqidagi suhbatni tomosha qilib kelayotgan muxlislarimiz savol paydo bo'lishi mumkin-da. Bu yigit shunchalik ham omadsiz bo'lishi mumkinmi? Rio Olimpiadasidagi bitta o'g'irlangan jang, keyin professional boksdagi bitta o'g'irlangan jang, Ukraina chempionati finalida o'g'irlangan jang. Shuncha nohaqliklarga uchrasangiz ham nima sizga kuch beradiki, bulardan chiqib yana oldinga harakat qilishda davom etasiz? Men boks men hayotimda men qanday biz nafas olayotgan bo'lsak, boks ham men uchun shunaqa. Boksni hayotimdan olib tashlasam, men bilmayman-da, hayotimda nima qila olaman, представлять qila olmayman bokssiz. Shu men boks bilan pul uchun, nima uchun shug'ullanmayman-da, sevganim uchun shug'ullanaman. Keyin birinchi maqsad shu, shuda причина. Ikkinchi причина jahon chempioni bo'lishda baribir. Baribir. Balki yana bo'lar nohaqsizliklar. Lekin bizni u sindirmaydi-da. Bizni shu nimamiz bor, orzuimiz, o'shaqa borish, boramiz. Qanaqa yo'l bilan bo'lsa ham boramiz, yetib boramiz. Bugunmi, ertagami, indingami? Lekin biz qaytmaymiz o'sha yo'lga. Shu menga nima qiladi? Taltork beradi har doim. Turtki beradi. Ha. Ya'ni oila, onam menga rosa ishonadi, onam birinchi kundan ishonib kelgan onam menga. Qiyin kunlari onam aytgan bos degan, naqa
Onam meni eng birinchi motivatorim. Yaxshi, hozir biz Jaloliddin Ahmedov o'sha Boxer TV Telegram kanal, ya'ni boks ixlosmandlarini o'sha chati bor, shu chatda sizga savol yo'llashni iltimos qilib so'ragan edik. 75% odam bitta savolni bergan. Men bu savolni bermasam bo'lmaydi. Asl vatan deb O'zbekistonni tanladingizmi yoki hozir siyosiy vaziyatdan kelib chiqib O'zbekiston nomidan jang qilyapsizmi? To'g'risini javob berasiz. Bu har holda dangal degan ko'rsatuv. Vatan o'zi O'zbekiston bilan Qrim, chunki men bu yerda tug'ilib, nima qilyapman? Buni nimada endi so'rash menimcha lishnida, endi men tug'ilgan, bu yerda tug'ilganman. Qayerda bo'lmasam ham men har doim aytaman, O'zbekistonda tug'ilganman. Bo'ylarimda ham aytishadi, O'zbekistonda tug'ilgan. Endi bu men bitta vatanim. Qrim men ikkinchi vatanim, chunki onam Qrim tatarka, men yosh nima yarim umrim yerda o'tgan. Ikkalasi ham vatanim deb bilaman. O'zbekiston bilan Qrimni. Otirki so'nggi so'z o'rnida Sportchus sayti va uning YouTube'dagi muxlislari va barcha kuzatuvchilar uchun nima fikr bildirasiz? Avvalambor hammaga rahmat e'tibor uchun. Oldinda hayotimdagi eng muhim bir janglar kutyapti meni. Jahon chempionlik jangi. Shu duo qilib turinglar, kuzatib turinglar. Xudo xolasa Toshkentga olib kelamiz shu kamarni, jahon chempionlik kamarini yaqin orada 2-3 oyda xudo xolasa уже Toshkentda bo'ladi. Botir aka, taklifimizga yo'dimi kelganingiz uchun rahmat. Dangal loyihasining qadrdon muxlislari, bugun bizni studiyamizda siz hali yaxshi tanimagan, lekin 2-3 oy ichida jahon boksida o'z o'rnini egallagan vatandoshimiz Botir Ahmedov bo'ldi. Botir aka, o'zim nomimdan va Sportsuz sayti ijodkorlari nomidan yaqinlashib kelayotgan hayotingizdagi eng muhim jang oldidan omad tilayman. Nasib qilsa, kamar bilan Toshkentda ko'rishish nasib qilsa. Xo'sh, ko'rishamiz.